Hafko! Hayda vallarım. Oy, salamet tuluma. Tutulma, sen bika oxşamamlı Ben bika. bir sel bika patkazıyor bir retlep degen. Bela qıpla, Satraş xanım bela qılıb apla. Qılıb. Oy, sakal ösep qaptı. Ösep qalğan toğa. Bo'ldi, xo'sh, kasla. Ha, ilmitammi sen? Maqa. Aras qanda alimiz ras. Bu Satraş xanım, o qassab xanıma. Qanda alimiz deyli aslamda. Yapma. Endi men sizlarga miyada ustur ishtik suv qiziq, ineklarni siylab, sopunni suykab, endi manda alildib uyutib qo'yamdim yafkab. Bir koni hunarvanda gap qilsildayman. Davomli qilayotgan kasblar bo'sh emasmi sizlar? Ya mandaq aku. Yo, jep jiddiy bir odam kelman. Mening gapimni anglab baqsaldi bilan men gapni tushuntirib olgan ekan, ondan gap qilmamni deyman. Ama demakchi, bizning ish qil ilish usulimiz va endi odat tig'ida odat ko'zimizdan usturda olamdiq. Shaxsiy usturda olamdiq demakchi. Fikrim tuzuk gap qilsizlar. Bu shaxsiy ustur deganda uyda ilibni tugutimiz uni deyman. Taniyoq gapni qilmasin deyman. Gap qaysa? O'jo'siz bizning malik samat jiddiylikdan jiddiy adam keldi. Ama gapni oldiganini anglasizlar. Bizni mana ish qilib ustur va bizga odatga o'zimizdan oladigan ustur. Yana bizga endi shaxsiy ustur desam men qilib qo'yay dedim sizni. Elib ko'rsatmasam tushunmalar. Mana mavo bizning shaxsiy ustur. Mavo faqat bir odamga matrik shirkatda ayrim shu xaridorning pokizlik uchuncha va shaxsiy ustur deb ayrim vijdonlik usturmiz. Siz chesire shu ayrim sizlik vijdonlam ochimiz, saqallarni olamiz, g'ash tashlab o'tamiz, tugaydigan usturni yasab ekan, shuni demakchi. Manda demabni deymizki. Bu ismini nima deymiz hamda shu shaxsiy ustur demak. Manda deysizlar-ku. Manda mana Sen mava. Mana takiz ishni qilibsizlar. Qaysa. O'tgan mas'uli yo'q, men dukkan taqilib qolibdi ekan. Bir satrashxonaga chirib qolibdi ekanman. Ocho. Mus saqalimni opda, ayaks qo'ysam tozning beshida uya dog', uya so'gal chiqib. Hech kim saqal ololmay yurdim men. Haqiqatda diqqat qilolmay qolibdi, ashustamda. Mava endi shu ajinda ishlarni oldini oladi. Balash bo'lib turibman. Xo'sh, kasa. Maqa. Tuzuk bir alarjima. Eshitmay. Maqa.